yurtimizda Navro'z bayrami shukuhi kezib yuribdi. Xalqimizning qadimiy tarixi, boy madaniyati va ezgu qadriyatlarini o'zida yaqqol mujassam etgan ona tabiat va odamlar ruhiyatida yuz beradigan yasharish, yangilanish va yuksalishlarni asrlar davomida to'la namoyon qilib kelayotgan Navro'z olam eng ardoqli milliy bayramlarimizdan biridir. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yilgi Navro'z umumxalq bayramiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish to'g'risidagi qaroriga binoan Ichki ishlar vazirligining ixtisoslashtirilgan maktab-internatida joriy yilning 17-mart kuni Assalom Navro'z yangilanish, mehr-oqibat va qadr-qimmat ayyomi nomli tadbir tashkil etildi. Ushbu tadbir mamlakatimizda inson qadrini yuksaltirish bo'yicha olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarning amaldagi ifodasi sifatida yuqori saviyada o'tkazildi. Bayram milliy qadriyatlar tarkibidagi sport musobaqalari bilan boshlandi. Maktab internat o'quvchilari, o'qituvchilari, guruh komandirlari milliy kurash, qo'l jangi, tosh ko'tarish, arqon tortish kabi bir qator sport turlari bo'yicha bellashdilar. G'oliblar medal va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Maktab internat o'quvchilari, xodimlari uchun bayram dasturxoni ham tashkil etildi. Tadbirda ishtirok etgan Ichki ishlar vazirligi kasbiy tayyorgarlik boshqarmasi boshlig'i Nurullayev barchani ulug' ayyom, sharqona yangi yil bilan tabriklab, Navro'z olam yurtimizda tinchlik, omonlik, baxtu saodat, qut baraka olib kelishini tiladi. Hamda bir qancha yutuqlarga erishgan maktab internat o'quvchi va o'qituvchilarini e'tirof etdi. Jumladan, maktab internatning ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi Tolipova Oltinoy Yandashevna Mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari o'rtasida o'tkazilgan xalqaro tanlovning eng yaxshi ilmiy tadqiqotchi nominatsiyasida g'oliblikni qo'lga kiritgani uchun esdalik nishoni bilan taqdirlandi. Maktab internatning ingliz tili fani o'qituvchisi Abdullayeva Dilso'z Nuriddinovna boshqa tillarda so'zlashuvchilarga ingliz tili o'rgatish huquqini beruvchi xalqaro TESOL sertifikati bilan Al-Xorazmiy nomidagi olimpiadaning tuman bosqichida qatnashib faxrli birinchi o'rinlarni olgan o'quvchilar sertifikatlar bilan taqdirlandi. Shuningdek, tadbirda ishtirok etgan Ichki ishlar vazirligi, Madaniyat saroyi ashula va raqs ansambli xonandalari hamda maktab internat o'quvchilari ijrosidagi o'zbek xalq og'zaki ijod namunalaridan dilrabo taronalar tadbir ishtirokchilariga yanada xushnudlik baxsh etdi. Xalqimiz urf-odati, hayoti va an'anasiga aylangan tarixiy taomlardan biri sumalak ham tayyorlandi. Sumalak atrofida maktab internat xodimlari xizmatda bo'lishdi. Bu ajoyib taomdan barcha o'quvchilar bahramand bo'ldi. Tadbir barchaga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Ushbu ayyomni mamlakatimizda olib borilayotgan ulkan o'zgarish va yangilanishlar jarayoniga uyg'un va hamohang tarzda o'tkazilayotgani barchamizning qalbimizda milliy qadriyatlarimizga nisbatan faxr va iftixor tuyg'ularini shakllantiradi. Sumalagim tushibdi, qasnoq qidirdi. Bizga sizning kayvoni shirin bo'lar qasnog'i. Bizga sizning kayvoni shirin bo'lar qasnog'i. Hey! Qayna, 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 sumalagim qayna. Qayna, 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 sumalagim qayna.